Sizler körülüyorsunuz Farhana Maşra Bazar'dan Cendren'e mehaneke ile hangisini soruyordun abone et? Keçe Primo Efer'de soruyorlar ki bana mehaneke Cendren'e 21. Yürgen'e kaçınca? 31. 31. Tespay'da mega akciya. Tespay orkali Rossiya'dan turup yakınlarınızdan Uzkart ve Humo kartalarına pul yuborup, siz muzlatkiç, kriyuş maşinası, televizor, çanyutkiç, mikrotolkunli peç, dazmol, çoynik ve yüzden ortak sovgalarını golubu buluşunuz mümkün. Akciya bir oy davom etadi. Golublar ise har 15 kunda aniqlanadi. Tespay orqali yaqinlaringizning Uzkart va Humo kartalariga, kommunal to'lovlariga, mobil aloqa operatorlari va internet provayderlariga eng zo'r kursda va bir zumda pul yuborishingiz mumkin. Tespay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. 1000 kraskasi? Dehqonchilik. Yo'tirishlik. Tirishlik. Bo'laveradi. Yashab turish kerak, to'g'rimi? Xo'p, Zavodskiy diska balon turibdi ekan. Labo abagrev. Xo'p, passajir tog'amiz. Assalomu alaykum. Qachon yaxshi? Qachon sizni sarsashlar? Hamshi holat yaxshi. Xo'p, levonga ko'prik tashalgan, chixol taqilgan. Xo'p, mexanik korobkasi, sidan abagrev, AU sistemasi boridan. 31 ming halol yurgan ekan. Oh, mana mana shu tog'a aytgan deb ko'rsatib qo'y, chiroyli terilgan ekan. Xo'p, kraskasi, forza rektovkasi ham yo'q-a? Rektovkasi ham yo'q. Mana bir kasini ko'rsatib. Qirilgan, chizilgan joyi ham yo'q. 21 bir kasi. Boshqa bir ajoyibdan xolat pechkasi ham zo'r turibdi. Chiqib o'tirib olgim keladi. Gazlari bor. Gazlari bor. Xo'p, stop zavodskoy. Orqa laboyiga tanirov tortilgan. Xo'p, 150 temir metani zapaskasi o'rnida sumkasigacha turibdi ekan. Bekor sizlar telefon qilmanglar ekan. Ashakiga aytib mana uni o'rnini aytyapti. Bekor siz telefon qilmasin deyapti. Xo'p. Yana bitta ichini ko'rsatyapsizmi olaman. Xo'p, mana holati. Ya abagrev mexanik korobka ko'rdingiz, sana abagrevlarga ishlab turibdi. Mexanikga so'ragan akamizga yetkazibdi. Xo'p, 1.5 motori, gidravlik ABS sistem, atlant akkumulyator, kondisioner, 2-chi pokoleniya reduktor, gazi bor. Aka 2021 yurgani qancha edi? 31 ming. Puli nechi bo'ldi? 14 ming o'tib beraman. 14 ming kelishamiz. Devoya barter bank qolsak Sveji moshinalar yo'q, nima bo'lar? Bank beraveramiz. Fartunaqa bersa bo'laverar. Yetmagan joyini. Variantga bo'lmaydi, faqat naqd pulga ish bitadi. Telefon nomeringiz 94lik. 552 2214. Aga bozoringiz bo'lsa, katta rahmat. Siz do'stlar ko'ringlarchi, obunachimizning mashinasi ekan. Bu Gentram bo'ladi, Lacetti Gentram. Lacetti laqabli Gentram. Tug'ilganda Lacetti bo'lib tug'ilgan, katta bo'lganda Gentram bo'lib ketgan. Bo'laveradi. 2011. 2011. Yurgani qancha? 186 ming hop baholo. 186 ming hop baholo. Kraskasi. Aha, qolgan joyi. Qolgan joyi. Mordi alishgan. Lanjeronlarda hech qayerda. Hamma butun oz ko'ramiz. Qiziqar. Ha, shundayki, telefon qilsa olmaysiz. Sog'a qaytaraman deysiz. Necha marta qildi? Xo'p, do'stlar, ko'ringlarchi holatini qiziqqanlarga Levolum Kovrik chixol bar mexanik korobka va sistema pioner qo'yilgan ekan. Video registratsiya zadnyut kamerasi bilan patologlarni ham keltirib yuborishdi. Netanab teshigi ham ochib qo'yishdi pul tiqqani. Yurgani qiziqarli ekan, Lacetti-da jentra bo'lgan ekan. Xo'p, tutdi. Bu qop ketibdi, kecha nima qildi? Ha, podarkiga bonusiga hurmosi ham bor ekan bonusiga obunachimizdan. Xo'p, zapaska baloni 100 ta temir metani. Holati Lexus stop qo'yilgan. Xo'p, orqa shukasi yaxshi. Lasetila. Ha. Bo'ldi, Amerikaga fara qo'yilgan. Hey, ochaveraman. Xo'p, Bruce 8 motori, gidravlik ABS sistemi, yaxshi akkumulyator, kondisioner, 2-chi pokoleniya reduktor. Bu narxi nech pul endi? Qiziqarli joyga keldik. 5800dan ozini tushib beramiz. 2300 krediti bor, 13 oyga mana. Aha. Birinchi dekabrdan ketaveradi. Necha oy to'ladingiz hozir? 5, 6, mana 20 dekabrdan 1, 2, 3, 4, 5 marta to'landi. Aha. 5 milliondan pastlab ketaveradi. Pastlab ketaveradi. Ha, qiziqqanlarga. Hozir sizga nechta berish kerak boshiga? 5800 dan ozgina tushib beramiz. Ozgina tushib berasiz. Yusufjonni
Abunachilar. Bo'ldi. O'zimiz abunachimizdan dehqonda o'zini boshlasa, aloqasi ko'rasa, telefon nomeringiz 90 777 43 58. Kecha kunduz aloqada. Bo'ldi, aka, bozoringiz bo'lsin, o'tiramiz, sog' bo'ling. Do'stlar, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozorida mana shu 3 ta mashinani hozir narxlari bilan, yillari bilan tanishtirib o'taman bitta-bitta. Bu Nexus 3 yili necha? 20. Yurgani qancha? Yurganini aytmas shekilli. 111 000. Kraskasi? Kraskasi nareshida pitnos. Nareshida pitnos. Shapala. Tonirovka ruxsati? Ruxsat bor. Tinka bo'lgan, injektor metan. Injektor metan. Xo'p, holati yaxshi. Tabrik. Chixozavaska bar. Holati yaxshi, avtosistemadrongacha. Akfa printlar qo'yishdi. Chiroyli akfa printlar. Xo'p. 2020 111 000 dizmi? Hop, 111 000 yurgan. LTZ avtomatidan. Paket orada keyin. Açıq qilib. 90 tal temir metani. Pasaytiray. Hop, mayda-fon pasaytirishdi, endi bitta-bitta tushuntirib o'taman. Mana shu ishida petnosi bor dizmi? Ha, shu to'g'ri, qolgan joyi toza. Hop. Bir krediti var mı ya, krediti yok mu? Krediti var. Krediti var. Hop. 8 milyon krediti var. 2700 binden 5 yılga alınken 5 ay tolayın. 2700 binden 5 yılga alınken 5 ay tolayın. Kaçtan doğru yarım ili var. Sok sok. Bu bir iş mantığı. Gidralik AB sistem enjektör metan yakışı. Akumulator kanisanlar az metanlardan benim alıp aldım. Xo'p, buni nech bildingiz? 5,5 mingdan chipcha tushib beraman. Chipcha tushib berasiz. Dokument qilib berasiz? Ha, xolasa 88 to'lib. Yo'q, forsa. Sraz yo'q, forsa ham bo'laveradi. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqa qilib olasizlar. Kobaltini necha? 22. 20ga 22. 20ga 22. Nimaning hisobiga 20ga? 22-yil kuzov qo'ydim. Ha, zamina kuzov. Zamina kuzov. Yurgani qancha? 34 ming. Injektor metani. 34 ming yurgan injektor metani bor. Xo, tuttum shavalini 19 da diskasi. Avtomat diskasi o'zi ham avtomat ekan. Xo'p, holati yaxshi, kuzov almashgan ekan, do'stlar. Ledonomi ko'vri tashalgan, shxol taqilgan, bar avtomat korobkasi ham abagrefligidan ekan. Yomonadan ekan, torpedo sistema real tashab qo'yishdi. Holati yaxshi. Gazi bor-a? Injektor ekan gazi. Bagajni ochasizmi? Bagajni ochib yuboring. Bechora bola endi yurg'izdi. Xo'p, 90 tali metani. Zapaskasi o'rnida turibdi. Qani? Xo'p, orqa shkafi yaxshi holatda. Gazi ham injektor ekan. Yazı injektor. Hop, bu bir iş motoru. Hidravlik abi sistemi. Kondisyoner. Alas. Sizler yaşam. Ezaz benim bazarı soğuyun tarafı. Like bas besler. Dostumuz. Hop. 2020'ye 22. Kuzu kalmışken. Kalmışken. 36 mi yürgen bu? 34 mi yürgen. 34 mi yürgen. Bunu ne şu bunu? Umur yarım inden çepçe çubiren. Umur yarım inden çepçe çubiren. Bak hakikaten ben buldum buraya, bu bana. Şimdi geldiğim bana birincisi siz. Birincisi ben. Tamam. Oğlum, hatırlı mı sana? Eşiği de pitno var. Bu tarafa, bu tarafa, yollayın. Abi yerleşeniz. Yürüyünce kimlikle bu. Karşılık var. Yürüyünce hayacanlarım hatta. Kolla falan. Kolla. Hop dostlar. 11 yarımından şu veremendi. 20'ye 22 hafta maşını. Alakaya çıkarası. Bunusun ili neçe Centran? Centran ili neçe? Centran ili neçe? 20. Yürgeni? 108 mi? 108 mi? Bunun hiç falan ayıbı yok. Yok. Kuzup ozan eki, hem yok ozan eki. Yok ozan eki bunda. Hem yok ozan eki. Balona mı ozan eki? Balona mı ozan eki? Zavut koyun yani. Doğru. Xoğ, üçüncü payı ise kızı kanları gen. Pultu geçe bora gen. Tanrı ki ruhsatı gayı geçe mi? Bor. Ruhsatı bor. Bor. Onay bor. Pultu bor.
3000 vertolyotda lüke. Yaqinda do'stlar jentralar lüksiz 8 diskasi chiqadi. 8 diskaliga shoshilinglar. Xo'p, Akfa brend. Holat yaxshi. Nalargaga kichkinagina atirgacha ham bor ekan. Ledonni ko'rib tashalgan. Chixol savasku bar avtomat korobka. Oy sistema 19lik qo'yilgan ekan. Xo'p, gapim. Mana yashirib qo'yishdi aka. Holat yaxshi. Yurganini qancha dedingiz? 108 000 yurgan. Stop zavodsko zadniy kamera qo'yilgan ekan, ko'rmadim o'mani. Xo'p, 90 tali temir metani. Zavodskasi yangi turibdi. Mashina 108 000 yurdi. 3-chi payt so'ragan ekanmizga, Cobalt so'raganga, Nexus so'raganga Nexus 3 ham qo'ydim. Mash Cobalt qiziqarli ekan. Zamina uzunligini hisobga olmaganda yurgani, avtomatligi hozirgi kunda narxga zo'r. Xo'p, holati yaxshi. Zadniy kamerasi bor ekan, video registratori bilan. Hani? Xo'p, 1.5 motori, gidravlik, ABS sistema, yaxshi akkumulyator, injektor, metan, konditsioner. Holati yaxshi, chuq chiki-chiki ekan. 108 000 yuribdi. Kraskasi toza. Toza. 1.5 million qiziqarli. 600 dan chichatcha shu beraman. 14600 kelishamiz. So'raganlar bo'ldi buni? Yo'q, yo'q. Hali ertalab so'ragan yo'q. 300 bo'lamiz. Bo'ldi gapi. Qiziqqanlar bo'lsa, uchalasiga aloqalashib ko'rasiz, menga to'g'risi Cobalt narxiga tushdi. Telefon nomeringiz hammasi 562 63 00. Aka bozoringiz bo'lsin, katta rahmat.